Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Sog'inib qolibsizlar o'zi. Barchangizni bugungi mana shu taqdimot marosimi bilan tabriklayman. Men so'zimning boshida muhtaram prezidentimizni mana shu Namangan viloyatiga tashriflarida aytgan gaplarini sizlarga yana bir bor eslatib o'tmoqchiman. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev o'tgan yilning sentyabr oyida viloyatimizga tashriflarida alohida e'tirof etib, Namanganga kelib futbol haqida gapirmasak bo'lmaydi. Namanganlik yoshlar uchun futbol shunchaki o'yin emas, bu hayot tarzi. Har bir bola mahallada to'p tepib katta bo'ladi. Navbahorning har bir o'yini viloyat uchun katta bayram deb ta'kidlaganlar. Shuning uchun hammangiz bilasiz, mana ko'p yillar davomida birgalikda Navbahorni nafaqat O'zbekiston, balki Osiyo Chempionlar Ligasida ko'rishni ham nasib qildi. Lekin armonimiz, orzularimiz bor. Bu yil 30 yil bo'lyapti. Xudo xohlasa shuning uchun bu yilgi 2026 yil mavsumiga viloyat rahbariyati, viloyatdagi mana shu futbol fidoyilari yana bir muhokama qilib, o'rtaga olib, bu yilgi Navbahor jamoasini kuchli jamoalar safiga olib chiqishni o'zimizga maqsad qilib olganmiz. Birinchi navbatda barchangizning xabaringiz bor. Mana shu jamoamizga bosh trener qilib Olimpiya terma jamoamizni Olimpiadaga olib chiqqan, milliy terma jamoamizni jahon chempionatiga olib chiqqan tajribali Timur Kapadzani Navbahorga taklif etdi. Rahmat. Endi bu trener bilan birgalikda Navbahor jamoasi rahbariyati hammamiz maslahatlashgan holda o'tgan davr mobaynida juda katta seleksiya ishlari amalga oshirildi. Salohiyatli, yosh va o'zini mana shu har bir pozitsiyada o'rniga ega bo'lgan futbolchilarni Navbahorga jalb etdik. Bugun hammangiz tanishasiz va eng bizga quvonarlisi ko'plab o'zimizda o'ynab, shu yerda shakllanib ketgan tajribali futbolchilarimiz ham Navbahorni bu yilga omadiga, Navbahorni bu yilga mana shu mavsumiga yordam beraman deb boshqa komandalardan qaytdi. Bu ham bu Navbahorni O'zbekiston Super Ligasida, O'zbekiston futbolida o'zini o'rni borligiga dalolat beradi. Endi bu yil ozgina noqulayligimiz bor. Futbol stadionimiz chimi eskirib qolganligi uchun barchangiz xabaringiz bor. Yangilayapmiz. Buni tezroq mana shu stadionni umuman infratuzilmani yaxshilash bo'yicha ishlarni mana shu may oyigacha yakunlash niyat qilganmiz. Shu davrada Toshkentdagi eng yaxshi stadion, eng yaxshi bazalarda futbolchilarimizga sharoit yaratilgan. Ularni o'ynashlari uchun mana shu izlanish, ijod qilishlari uchun u yerda hamma sharoitlar bor. Trenerlar bilan birgalikda bular chorasini ko'rganmiz. Men o'ylayman, bu yil hamma oldimizga qo'ygan maqsadlarimizni erishish uchun barcha imkoniyatlarimiz bor. Namanganlik tadbirkorlarimizga, homiylarimizga alohida minnatdorchilik bildiraman. Va hammamiz birgalashib, bir yoqadan bosh chiqarib, Navbahorni mana shu ezgu umidlarini, Navbahor muxlislarining umidlarini bu yil ro'yobga chiqarishga barchamiz bir yoqadan bosh chiqarib, bel bog'laymiz va albatta Xudo xohlasa natijaga erishamiz. Navbahorni doim ta'kidlaymiz, mamlakatimizdagi sanoqli komanda doim Super Ligada, Oliy Ligada o'ynagan, biror marta pastki ligaga tushmagan va bundan keyin ham Xudo xohlasa Navbahor nufuzli bo'ladi. Bu yil hamma orzu qilgan orzularimizga, umuman niyatlarimizga, mana shu yillar davomida kutgan
nima deydi, sovrinlarimizga erishamiz deb niyat qilamiz. Navbahorga omad tilaymiz. Sog' bo'ling. Rahmat kattakon. Спасибо большое. Biz sevimli jamoamiz Navbahorga yuqori